Hurmatli obunachilar, hamma joyda mayda barra qo'zi bosib ketyapti. Katta qo'chqorlardan chiqaring, biz ham yemlashga olaylik degan akalarimizga, akalar, bugun Xudo xolasa qo'chqorlarda katta ekitish, ekitishga yaqin qo'chqorlarimiz chiqadi. Bittadan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rasiz. Assalomu alaykum, Chorva bozor YouTube kanali qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni, 10 aprel 2025 yil, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i, arzonchilar, оптом chilar qishlog'i Saroydamiz, akalar. Ya'ni Erkinjon akamizni qo'ralariga kelganmiz, akalar. Bugungi video съёмка mizda katta qo'chqorlar chiqadi. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsalaring, barra qo'zilar ham bor, Erkin aka. Barrasi ham bor, aka. Barralari ham bor. Hammasi, Layklarni hamma bosib turidan bor turasiz, qo'ydi. Hamma turidan. Katta, Xudo kichik. xohlasa bugun arzon qilib beramiz, Erkin aka. Xudo xohlasa go'sht yog'i 4 kilodan qilib beramiz, uka, bugun. Charchamayapsizmi? Yo'q. Keling, uka, kelinimizmi? Sizni o'ziga yaxshimi? Ko'rishib olishim ancha olib ketdi. Ochiqqa yozilib, ведомость ga qo'yib, ko'rishini olib ketdi. Bugun Qo'ylar. qo'chqorlar kattasi, Xudo xohlasa. Ha, bu ikkinchi partiya, birinchi partiyada olib kelgan sizga qilaman, sotdim uni. Buni kecha olib keldim, qonini ham ko'ryapsizlar, charchoq ham chiqqan yo'q. Bugungi Xudo xohlasa video съёмка chiqadigan qo'ylar shu go'sht yog'iga ham to'g'ri qilib beraman deyaptilar. Videoni oxirigacha ko'rib turing. Xudo xohlasa chiroyli qilib съёмка qilib beramiz. Qo'ydi. Birinchi partiyamiz nechta endi, Erkinjon aka? 25 ta. 25 dona. 25 dona. Mashalloh. Yemlashga tayyor. Bular tish buzganmi? Oldi buzdi, uka, oldi buzdi. Mana Oldi shu tish buzgan. Mana shu qashqasi. Mana aka. Bu yerni bir ushlab ko'ringlar, shu qo'y. Mashalloh. Mana Qo'yni qara. Mana qo'chqor aka. Jonivor. Uncha uncha odam yetmaydi. Mana shu shisha bo'ldi mana endi shisha. Mana. Mana. Ektish. Ekkitish. Endi oldi shu bitta shisha bo'libdi shu 70-80 dan ichida qo'ydi. Badallari, akalar, semiz. Xudo xohlasa mana shu qo'chqorlarimizni endi bo'ylari ham uzun. Bu, hurmatli obunachilar, ektish qo'y nimaga Mana, aka, mana shu ektish qo'ydi. bo'ladi degan obunachilarimizga bu qo'chqorlar, akalar, Uncha uncha odam to'g'risini aytganda Bilaman. 12 oylik, 13 oylik, shu 1 yoshga to'lgan qo'zilarda, akalar, bular. Xudo Eng xohlasa qizig'i, uka, aksariyatni qulog'i butun ekan. Toza qurbonliqqa. quloqlari butun. Ha. Buni qo'ydi, qara. Mana. Qo'zi hali. Qo'zi. Qo'yavering. Bo'ylari qancha chiqadi, Erkin aka? Bo'ylari 85 плюс минус ga olish mumkin. 85 santimetr плюс минус ga hisoblanib chiqarib olishaveradi. Qo'ydi birorta ariq ekan, sifatsiz ekan deydigani yo'q. Hammasini badani zo'r. Yeb ichari zo'r, xudo xohlasa. Yeb yesam juda badan bo'lmaydi, ana qara. Yemini yeb turganda, akalar, bular. Xudo xohlasa hammasi badallari semiz, akalar. O'zi qurbonlikka boqaman degan akalarimizga ham Qurbonliqqa ham yarashadigan, qara. Akalar. Qurbonliqqa ham 50 kun qoldi-da, 50 kunda qo'y semirmaydi ekan. Mana bu qo'ylarni ushlaganda. Ha, quloq butun. Jonivor. Qo'ydi, qara. Qarang, bo'shligini mana shu. Ne? Qirg'izni qo'yi bu. Mana Oxanda aqtamaqdan qirg'izni qo'yi. Bir kishini tishitkalarida bir yerda bor edi, shuni sotaman deb qoldi, oldik. Tay qirg'izni o'tgan shu qo'ydi bir. Bu o'zi yem yeb turganda, to'g'rimi? Ha, yemdi yeb. Dalada yurgan qo'y, dalada yeb turib, kelib yarim kilogram yeb turgan qo'y. Endi qo'ylar ekan, akalar, hammasi o'ynab turibdi. Hali bir joyda yeb turib, oyoqlari haligi nima desa bo'ladi? Ko'pchilik qo'chqorlar bir joyda turgandan keyin oyoqlari ham hali avaylab bosadigan bo'ladi. Lekin bular hammasi, akalar, Oyoq qo'li qarang. butun hali qo'ydi. Butun. Aka, mana shuni ushlasan mana. Любой ni ushlasangiz badani zo'rda qo'ydi. Odam Lekin juda baquvvat qo'ylar ekanda. Qo'ylar, qara endi. Tarang turibdi, akalar, badani. Любой ni badani. Mana quloq oshi ham butun. Qurbonlik hech qancha qolmabdi, mana qo'yda ikkita ikkita to'rtta to'rtta tashlab qo'ysa, Xudo xohlasa. Ha. Erkin aka, buni Qidirmaydi. nechta dedingiz birinchi partiyamizga? Bu 25 ta. 25 tasi. Qanchadan beramiz endi buni narxini? Qani bizga 5 milliondan bo'lsa juda yaxshi bo'ladi. 5 milliondan bo'lsa yaxshi bo'ladi, ha? Ha, 5 million bo'lsa juda yaxshi bo'ladi. Mana sarig'ini ham qara, onang. Mashina bir bilan ishqibozlik ushlaysan-da. Qo'ydi, qara. Chapnivor. Mana, akada, mana shu Go'shtda bu go'sht, unda quruq suyak emas. Masalan, 5 million qolgan qo'yni shunday junni olsa mana shunaqa chiqmaydi qo'y. Bo'ldi, qanchadan Tamam, sal 5 million deb olmassiz buni? 4 million 700 mingdan berasiz, uka. 47 dan bo'lsa 47 dan. Kamini ham qilib beramizmi? Kamini qilib, uka, mana bunday qilamizda. Реально bo'lgan bo'lsa mana shu qo'y sizga 70 kilo, 65 kilo yenadi-da. 70 kilo tushmaylik живой вес ini. Qani? Bir Живой вес ini. Mana 65 kilo tush, bitta kilosidan 60% tush. Necha kilo bo'lyapti? 39 kilo. 38 kiloga olasiz. Ha. Yana 1 kilo bonus. 38 kilo bo'lganda o'shanda 38 kilo, yana 120 ming, 120 ming deganda mana 4 million 560 ming bo'lyaptimi? 1 kilo o'tib beryapti. 4,5 milliondan beraman, aka. 4 million 500. Ha, 4 million 500 mingdan. Ketaveradi. Ha, 23 dan 100 ga olasiz, Lekin 4 million 500. obunachilar buni 2 oy yoki 3 oy. 5-6 ta yemlayman degan akalarimiz bo'lsa ham, akalar, 5-6 ta ham yemlayveradi, chunki hali qo'zi narsalar, akalar. O'sha Qo'zi ehson qilaman deyishsa ham, loy, masalan, bittasi, mana eng kichkinasini ko'rsatdim. Любой shuni oyog'idan kirib turib, mana shu qo'ydi. Mana eng kichkina, mana sarig'imi? Shu qo'y shuni ushlaysizda, mana sariq. Ya mana qorasini. Mana ushlaganda kelganda. Mana ushlarini bilan shunday. Mana. Mana aka, любой ehson qilib qurbonlik qayerdan qo'ydi. Qurbonlik kelaveradi. Ha, Endi buni etini qarada. Akalar, rosa boqma narsani endi asli o'zi, aslini olganda go'shtga pichib olinmaydi. Ha, Mana lekin bunisini ham go'shtga ham bilaman. to'g'ri kelib qolaveradi, akalar. Go'sht yog' to'g'ri, hammasining go'sht yog'i to'g'ri keladi-ku mana. Ariq qo'y bunchalik badan olguncha ancha mehnat kerak. Qo'ydi qara. 4 500 000 so'mdan bir joyga bo'lsa beramiz, a? 4 500 000 bir yo'qsa kerak. Tanlab olishgachi buni. Tanlab olishga kelishamiz uka. Kelishiladi, bir joyga bir 200 000 plyus, 200 000 minus. Minusga ham chiqarib berasiz, a? Minusga ham chiqarib beraman uka. Mana, 47 dan tanlab olish o'zim. 43 ta o'zim chiqarib beraman. Bu qo'chqorlar, endi bitta narsani aytib o'tib ketamiz. Misol uchun, buni ortiqcha haligi maqtashga Mana shu qo'yni ko'rsatib qo'yganda uka, mana shu. ortiqcha maqtamaymiz, lekin qo'chqorlar o'zi bilgan odam bilib olaveradi, aka. Bu qo'chqorlar Bu ariq ana 8 qo'ymas. oylik, 9 oylik qo'zi emas. 1 yoshli qo'zilar, aka. Tish buzgan, tish buzishga yaqin. Xudo xohlasa. Mana shu qo'ylarni ko'ring, o'zing ko'rsataman mana. Bir kishi bozordan keldi, olaman deb. O, mana shu qo'ylarni ushlab olib chiqaman. Bozor narxini olib beradi ekan deb mana. Mana shu qo'y mana. Mana shu qo'y sheriklarni berdim, mana shunaqa qo'y, xullas kalom. 5 ta, 6 ta. 4 700 mingdan berdim. Endi bu qo'y badanini ushlab ko'r. Endi ularni ko'r. Mana, badani sal buniki ochroq ekan. Buniki och. Buniki rostman och badan ularga qaraganda. Ularchalik bo'lishi uchun 3 oy, 4 oy yeyish kerak qo'y. Buni boqish kerak ekan. Ha, ikkita bor shunaqasi. Доставка sini qayerga qilib beramiz? Доставка Samarqand, O'zbekiston bo'ylab qilib beraman aka. Samarqand emas. Hamma yo'q. O'zbekiston bo'ylab. Ha, mashina bor, cho'chilma, beriladi. Cho'chimaymiz ustidan. Qo'sha gaz qo'yamiz. Xudo xohlasa, akalar, tavsiya qilaman shu qo'zilarni. O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz aka. Bu qirg'izni qo'yi, nega avtomatdan kelgan emas, ko'ryapsiz Bu qo'yni. katta qo'chqordagilar, misol uchun, narxiga behijolatda, chunki bu nima desa bo'ladi, akalar. O'zi xudo xohlasa, ana shu ozgina yesa, akalar, go'sht yog'iga ham bemalol to'g'ri kelaveradi bu katta qo'chqorlarni. Shuni o'rta mashina mana shu qo'y 5 tasini haydab oldim aka. 4,5 berasanmi desa, 5 ta haydab ham beraman. Lekin oyog'idan bunda bunini olaman, ya anani olaman, ya manoni olaman desa, narx o'zgaradi. Lekin qo'ylar chorsaganda rosa. Ha, qo'ylar iyi. O'ynab turibdi. Endi o'ynab turgani yaxshi. Uyga borgandan keyin xomush turgandan ko'ra, lekin o'ynab turgani ham yaxshi, akalar. Xudo xohlasa, akalar, telefon aloqaga chiqib olasizlar. Bundan keyingi partiyamiz qanaqasidan bor, aka? Shular davom aka, soni 70 ta o'zi aslida. Ha, shular davom bor, ha? Ha, shular Narxi davom. arzonlaydimi? Ha, narxi arzonlaydi, qimmatlaydi, plyus minus bo'ladi-da. Yo'q, bundan keyingisiga Bundan keyingisi bundan sal qimmatroq chiqadi. Bunaqa 10 ta, 15 ta chiroyli zo'rini ajratib qo'yganman aka bunaqalar. Ha, kattarog'i chiqadi. Kattaroq. Bundan. Ha. Bundan keyin maydaroq chiqadi. Keyingi Mana shu qo'ydan partiyalar xullas kalom bor 70 ta. So'yaman deyishsa, boqaman deyishsa, любой janrda tushaveradi. Hurmatli birodarlar, mana keyingi partiyalarimizga yirikrog'idan, akalar, bularni ham rosa go'shtlar variantlaridan, lekin o'sha kam dumbasidan, go'shtlaridan so'raysizlar, akalar. Shu dumbalar ham o'ziga yarashgan. Qo'chqorlari kattalar, akalar, bu. Xudo xohlasa. Ha, shu qo'zlar kattasi, masalan, ichiga bitta ikkita pasam qo'shmadim-da, 15 ta qilib qo'ya oldim-ki. Bir xilda bo'lsin deb, ha? Ha, bir xil. Masalan, bitta odam bir xil donasi olsa, ya pastini, ya zo'rini. Bunday bo'lgandan keyin yuragi jizilsin odamni. To'ppa to'g'ri. Sizdan olgan odam ertaga baraka topish kerak, aka. Baraka topish kerak. Maqsadimiz shu. Odam odamdan baraka topsin, odam odamdan ko'ngli qolmasin, baraka topsin, odamdan xursand Qo'yni, bo'lsin. aka, misol uchun, hozir misol, mana shu qo'yimizni oladigan bo'lsak, bundan siz ham ozgina naflanasiz, to'g'risini aytish kerak. Ha, hamma ham sababtirchilik. Ha, dehqon, misol uchun, buni olgan dehqon ham naflanadi, foyda qiladi. Qo'ylar to'shini qara O'shaning uchun jonivorlar. qo'yni Bir qarz, bir qarz. baraka degan, o'shaning uchun hamma foydalanadi, o'shaning uchun baraka deyishgan kerak. Hammaga chiqaveradi qo'y bu. Bu ekitish emasmi bular? Yo'q, bular qo'zi uka, hali ekitish Qo'zi. bo'lmagan. Ha. Lekin kelgan odam aniq ekitish deydi bularni. Bo'ylari qanaqa chiqadi buni? Qo'y men aytaman, yetirib oldim. Hozir qo'yni o'lchayman degan. Ha, bitta bitta ushlaverib bitta. Bittasini ushlang, bo'ldi. Любой bittasini ushlang. Chunki qo'y chorsaganda bitta ushlang, bo'ldi. Oldin do'stim, oldin do'stim. Ha, jonivor. Qo'yni qarang, o'zi Qirg'izistonni qo'yi juda oyoqli bo'ladi, akalar. Mana yerdan balandligi, mana. Hop, 85 atrofida ilinyaptimi? 85 atrof, ha. 85 santimetr. Ha, atrof. 85 plyus minus olsa bo'lsin uka. Bu ham 85 plyus minus. Ha. Любой 80 da bo'ladi, 80 dan past yo'q, qo'y yo'q buni ichida. 80 dan pasti yo'q. Eti ham bir xil, nega bitta past qo'y, bidan ochiq qo'y yo'q. Hop, Erkin aka, buni qanchadan deysiz endi narxini? Siz kelishtirib aytasiz. Buni ham ancha 5 million deya olmassiz buni ham. Yo'q, buni uka real bo'lgan aytib 48 dan beraman. Qarang, to'shlarini bir xilda jonivorlar. 4 800 mingdan beraman, 15 dan bir joyga olsa. 48 dan. Ha. Ha, yana ozgina tushib bering buni. Men hozir mana metr ushlangda. Mana shu kichinasi, eng mana shu kichkina qo'y. Mana shu kichinasi mana shular ichida. Badanni bir ko'ring endi siz. Hozir qo'ylar bo'lsa, dam bermasa aytasiz. Qo'yni badanni bir ushlang, o'zingiz xohlasangiz. Sariyman deb turibdi. Jonivor, qarang badanni. Badani hammasini go'shtiga qarab aytamiz narxini. Shu qo'ylar hammasi ham 40 kilodan past aylanmaydi. 40 kilodan oshiq aylanadi. 40 kilodan hisoblab olsin. Buni 4 million 700 dan bermaysizmi? Mayli, ko'p so'ramadik. 47 dan bir joyga bo'lsa. Endi aka men Ana shu 15 tasi bitta ketadi o'shanda. Chunki To'g'ri, bitta ketadi, endi bizga ham hisob 80 ta 100 ta qo'y bor deyapsiz, to'g'rimi? Bor, aka, bor. 80 ta 100 ta qo'y bor. O'shaning uchun bir 50 ming, 100 mingga qaramang, boquvchi olib maza qilsin. Bo'ldi, kel o'zingiz. 47 dan beraman. Hammasini bir joyga olsa beraman. Shuni o'rtasidan bittasi bir tomoni 8 ta, bir tomoni 7 ta oldim desam ham beraman. Оптом narxda ketaveradi. Ha, ketaveradi. Rosa o'sha mana bu qo'yni menga, mana bu qo'yni o'zi jo'natsa, qo'y plyus minus bo'ladi uka. Mana bu qo'yni jo'natsa, bu minus bo'ladi. Mana. Mana qo'y mana. Mana. Hozir qo'yni ushlangdi. Реально plyus minus ko'rsatgan. Sariq qo'yni ushlang, ikkinchi turgan sariq. Mana senga ketyapti. Mana. Mana bu qo'yni ko'ring, u qo'yni ko'ring. Hammasi plyus minus bo'ladi-da, buni tanlasa bosh plyus, buni bo'lsa minus bo'ladi. Misol uchun bu kaltaroq ekan, buni ham badani yaxshi ekan, lekin bunisi uzun ekanda. Ha, qo'y badani ham hammasi bir xilda-da. Bitta qo'ra yeb turgan bu qo'y. Bu qo'y soni 200 ta oshiq. Hammasi bitta yeb turgan. Telefon qilsa ish bitadi, erkin. Telefon qilsa bitadi, bitadi. Quloqlari ham butun ekanda. Hammasini qulog'i butun qo'ydi. Bitta ikkitasi em bo'lmasa, hammasini qulog'i butun. Доставка sini qilib beramiz. Доставка sini qilib beramiz uka. Bag'ida endi qurbonlikqa yetiladi deydigan narsa bo'lsa, qurbonlik hech qancha qolmaydi, 50 kunda qo'y semirib qolmaydi. Xullas akalar, telefon aloqaga chiqarsa, biz keyingi partiyamizga bundan ham ko'ra pul yengil, a? Bundan pul yengil. Pul yengillar chiqadi akalar. Keyingi Ular junni aniqligimiz yo'q, yetkazolmayapti, vaqt yo'q og'on. Keyingi partiyalarimizni olib chiqaramiz akalar. Hurmatli obunachilar, mana keyingi partiyalarimizga ham akalar, endi buni hech qanaqa pardoz berilmagan, yunga olinmagan, endi katta qo'chqorlar akalar badaniga qiziqib olinadi, to'g'risini aytganda. Lekin sifati zo'r. Mana shu partiya ham bir partiya uka, junni olib berdi, shu qo'y desa junni olib beraveraman uka. 15 tami shunaqa bu. Nechta bu? 15 ta olish kerak bu. 15 ta. Qo'chqorlar lekin badan niq semiz ekan. Endi Ha, qo'ylar semiz uka, hammasi ham semiz. Xudo xolasa rangilari ham akalar, mana qarang, qo'chqorni o'zi ajrab turadi. Qirg'izistonning qo'chqorlari o'zi to'nidan ham ajrab turadi akalar. Chunki kalla garbonoslari ham, oyoq qo'llari uzunligi ham. Mana shu qo'ylardan oling, xudo xolasa tavsiya qilaman akalar. Baraka topasiz inshaalloh. Baraka topadigan qo'y uka, xudo hammasi ham kalla 15 boshi. tasi bu tish buzmagan ham bular ichida. Yo'q, Yo'q, tish buzg'un. hali qo'zi. Hali qo'zi. Endi shah bo'ladi-da, Qo'zi 2-3 oy shah bo'ladi hammasi ham. Uzog'i 3 oy 4 oy. Kurak Lekin chiqaradi. Yemni xotirjam berishaveradi, ha. Ha, yemni ko'taraveradi uka, yemni u Yemni ko'taradi akalar, xotirjam. Hammasi ham semiz. Endi buni ichida misol uchun 4 ta, 5 ta olaman degan obunachilarimiz ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar, chunki qo'ylarda akalar tagi serob. Ha, Yo'q, qo'y. chiqmagan qo'ylar ham bor, ha. Ha, dunyo chiqmagan qo'ylar ham bor. Bu qo'ydan tagi serob buni. Mana shular qarang. Zo'r ekanda lekin qo'ylar. Qo'ylar hammasi ham Qanchadan zo'r. berasiz endi buni? Ha? Qanchadan berasiz buni? Unga 4,5 milliondan beraman. Buni 4,5. Ha. Birinchi partiyani 4,5 qo'ydingiz. Buni sal yengilroq qilib bering. Bo'ldi uka. 100 ming o'tib beraman, 44 dan qilib beraman. 4 million 400 dan. 4 million 400 dan. Telefon qilsa yana kelishiladimi o'zimiz? Yana telefon qilsa o'tib beraman. Yana o'tib beradi. Telefonda o'tib bersa, telefonda ham o'tib Hurmatli beraman. obunachilar, xudo xohlasa telefon qilsalaring yana o'tib beriladi. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi partiyalarimizga qanaqalari? Barra qo'zilarimiz bor bir ikki Barralar partiya. chiqadi aka. Videoda oxirigacha ko'rib turing. Barrani ham zo'rlari bor deyaptilar. Barrani ham zo'rlari bor, shikratlar barrani. Keyingisini ko'ramiz akalar. Endigi partiyalarimizga akalar shu 6 oylikdan o'tgan qo'zi qo'chqor qidirib yurgan akalarimizga barra qo'zilar akalar. Bir dona sarig'idan bor, bir dona olasidan bor akalar. Erkin aka, bularni soni nechta? Soni 12 dona uka. Soni ham Hammasi qo'chqor oz. buni? Hammasi qo'chqor, sog'liq bo'liq, Lekin onasi. oyoqli qo'zi ekan akalar. Mana shu qo'zilarga ishqiboz bo'lganlar bo'lsa, xudo xolasa bemalol bog'lanishlari mumkin akalar. Доставка larni yetkazib beriladi. Eng muhimi akalar. Lekin Ha, oyoqlari qarang, hammasini oyoq qo'li uzun ekanda. Mana shu bir dona ola pakkisidan bor ekan. O'sha 6 oylikda o'tgan ha bular ha? 6 oydan o'tgan uka. 6 oylikda o'tgan qo'zilar. Biz ham xomtom tevasi bo'lmaganmizni ko'rsatyapman. Lekin hammasi ham quloqlari ham butun ekanda akalar bularni. Ha, bu Yeb ichari zo'r ha, xudo xohlasa. Ha, yeb ichari zo'r uka, bu Garantiyasi bor. Sut qo'zi emas. Qaytib olib qoladi, Endi o'ylashmas. bo'ylari ham akalar Kensida. 75 santimetr plyus minusga ilinaveradi mana shu qo'zi. Chunki o'sha eski qo'yga o'tib qolibdi o'zi bular. Barradan chiqqanda qarang, kallalarini qaraydigan bo'lsangiz, kallalari ham kichkina kalla emas, akalar, katta-katta mana jonivorlar. Necha puldan beramiz buni? Uka, real nima qilib qoladi, odam vaqtini cho'zib o'tirmaysan uka. Ha. 32 33 emas. 31 dan xayri bor. 31 dan xayri bor. 31 dan xayri bor. Telefon qilsa o'zlari o'tib beradi. Telefon qilsang, telefon o'tib beraverman. Hammasini ham xayri bor. Hamma qo'yda shu ikki paytda katta qo'y qo'ydik. Hammasini ham xayri bor. Hech kimda aytgani yo'q emas. 3 million 100 ming so'mdan akalar telefon qilsalaring xayri bor. Ishqibozlari bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Layklarni bosib turasizlar. Bundan keyingi partiyalarimizga 3 millionni pastda qo'yib qo'yib beraman deyapti. 3 million pastda qo'yib beraman. 3 partiyasini. Ko'ramiz akalar. Qo'ydik, qo'ydim. Oyoq qo'li zo'rda qo'ydi hammasini ham. Bergan qaytaradigan narsa. Bir sifatsiz ham mujmali yo'q ichida. Osilib ketgan boshqasi. Mana shu O'ynab turgan hammasi. Hammasi bir joyga bo'lsa ish tezroq bitadi. Hammasi bir joyga bo'lsa kelishtirib beraman-ku. Yashang. Keyingi partiyalarimizni ko'ramiz akalar. Hurmatli obunachilar, yunga olinmagan variantdan oyoq qo'li polvonidan so'ragan akalarimizga mana akalar, o'zi badallari ham semiz xudo xohlasa qo'zilar. Nechta erkinjon ekan bu? Sifat 15 ta o'za sanaymiz mana. Bu qo'y ko'pligini qaysisini ishlagini ishlaymiz. 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8, 10, bor, akalar, 11, kichkinadan bor. 14, 17 ta ekan. 17 tami? 17 ta ekan aka. O Bari jani. Qo'chqor buni, ha? Hammasi ikkita so'lig'i bor, 15 ta qo'chqor. 15 ta qo'chqor, O janavar qara sifatni. Mana buni ikki Kichikroq ekan, lekin sifat zo'r ikki ekan. mana egizakda Hasan shunday qara, o'zini Jonivor. sifatini. Katta bo'lsa yani sifat turadi, yaltirab tovlanib bu. Ikkita so'lig'i bor uka. So'lig'ini ham ko'rsatib ketamiz. Bittasi mana sariq. Mana. Bittasi mana uka. Mana shu ikkovi so'liq. Mana shu ikkitasi so'liq. Mana shu ikkovi so'liq uka mana. Juda go'zaldan ekan. So'liq ham chiroyli ekan. Jonivor, mana. Bo'ladigan narsa-da. Lekin aka bular yeb ichari zo'r edi xolos. Yeb ichar, yeb ichmasa ko'ryapsan, o'ynab Necha tur. oylik bu qo'zilar? 4 oy ahvog'ida uka. 4 oylik afa. Ha, 4 oy Atrofi, ahvog'ida. lekin badani semiz ekan, ha. Ha. Onasi sutiga to'ygan ekanda jonivorlar. Nechi bilan deysiz endi buni oxirgi partiyamizni? Oxir partiyanimi? 3 milliondan beramiz uka. Ha, videoda bundan oldin 3 million pastda deb qo'ydik-ku, sal kelishtirib ayting buni. Bo'lgi pastda dedim, 29 dan beramiz. 2 million 900 dan. Ha, bir joyga olishsa. Ha? Yana o'tib berdingiz. Qayerga o'tib beraman uka? Telefon qilsa bozorni qilib olishaveradi. Ha, telefon uzoq bor. Agar sovuqda olaman desam, adin savdo qilib beraverman uka. Ikkita so'lig'i bor, 15 ta qo'chqor. Telefon aloqaga chiqarsa 2 million 900 ming so'mdan keladi, o'tadigan joyi bor ekan. O'tadigan joyi bor, hech kimga aytgani bo'lgan emas. Hozirgacha ham bundan bag'ida ham. Hammasini masalan, Katta qo'chqorlar yoqqan bo'lsa kattasidan, barralar yoqqan bo'lsa barraga aloqaga chiqaverasizlar. Ha, hammasini ham sotamiz, maqsad sotish. Yakkalak 3 milliondan terib olishaversinmi? 3 million yoqqan ishlab olishaversin uka. Yoqqan 3 milliondan ushlab oling. 28 dan emas, 26 o'zim ham chiqarib beraman ikkita to'rttasini uka. To'rtta chiqarib beraman, ikkitasi. Mana deb turibdi, mana. Aha, qolganlar o'zi kattalar qoladi. Ha. To'rtta chiqarib beraman 26, mana turibdi. Uchtasi ajradi mana. Uchtasi ketdi. 26 dan yaxshilar chiqarib berdilar akalar. Ha, to'rtovi ham qo'shib chiqaraman, sog'liq emas. Sog'liq ikki dona xolos. Hurmatli obunachilarimiz, manzilimizni bir qator eslatib o'tamiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i akalar. Saroy sentrida akalar, mana shu so'ydi bo'yidan kirgandagi ko'chada akalar. Bugungi kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi syomkalarimizda ko'rishguncha.